Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqandda o'zini payg'ambar deb chiqqan shaxsning videosi tarqaldi. Men yer yuzida Alloh tomonidan yuborilgan Allohning elchisi bo'laman. Videodagi noma'lum shaxsning da'vo qilishicha, u koronavirus balosini daf qila oladi. Buning uchun u Xitoyga borishi, shuningdek, prezident Shavkat Mirziyoyev bilan ham ko'rishishi kerakligini aytadi. Mazkur video yuzasidan Samarqand shahar ichki ishlar organlari xodimlari surishtiruv ishlarini olib bordi. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining Daryoga ma'lum qilishicha, ushbu fuqaro 1962-yilda Samarqand tumanida tug'ilgan bo'lib, u 1980-1982-yillarda Afg'onistondagi fuqarolik urushida harbiy xizmatni o'tagan. Xizmati davomida bosh qismidan jarohat olgan fuqaro bosh miya kontuziyasi kasalligi bilan davolangan. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, hozirda uning psixologik holatini aniqlash maqsadida Samarqand viloyat ruhiy kasalliklar dispanseri mutaxassisi ko'rigidan o'tkazish choralari ko'rilmoqda. Ushbu xabarlar yuzasidan din ishlari bo'yicha qo'mita ham munosabat bildirdi. Din ishlari bo'yicha qo'mita bugungi murakkab davrda odamlarni diniy e'tiqodlariga taalluqli bo'lgan bu kabi nojoiz holatni qoralaydi hamda ijtimoiy tarmoqlarda mazkur masala yuzasidan fikr mulohaza bildirish asnosida ehtiroslarga berilmasdan donishmandlarcha vazmin va og'ir bosiq bo'lib, bu kabi soxta payg'ambarlar har zamonda uchrab turishi nuqtai nazaridan unga ortiqcha e'tibor bermaslikni so'raydi.